Har bir qo'shig'i hit darajasiga ko'tarilayotgan sevimli xonandangiz Bunyodbek Sodiqov Xorazm viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab o'tkazgan Yakkaxon konsert dasturini shov-shuvli nafasi hali ham xalq orasida tildan tilga o'tib yuribdi. Darhaqiqat, konsertdagi o'yin kulgular, tomoshabinlar quvonchi 7 yoshdan 70 yoshgacha hammani a'lo kayfiyati bilan o'tdi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Ayniqsa, muxlislar bilan jo'r bo'lib qo'shiq kuylashlar xonandani xalq orasida naqadar manzur ekanligini yorqin ko'rsatib berdi. Konsertga tushgan muxlislar quvonchi hali ham mahallalarda kezib yurgan emish. Hatto xalq xizmatiga boshqa san'atkorlar borishsa ham Bunyodbek Sodiqovni qo'shiqlaridan kuylab berishni iltimos qilishlar ko'paygan emish. Xabaringiz bor, Bunyodbek Finlandiya davlatida ham konsert qo'ygan edi. Sevimlilarini sevintirishni eng sevadigan Bunyodbek esa yaqin kunlarda yana Yakkaxon konsertga tayyorlanayapti. Bu safar manzil Rossiya Federatsiyasi. Kuzatib boring, hali yangiliklar juda ko'p. Bunyodbek Sodiqov.